Ben suca eşit durup attı ki ozaydı. Eğer de beni bura para kur dese, beni kimdir bura pulge öç, bu balan suca dese dedi. Ben hapopti gapırdı koydu diyeyim ben dedi. Lekin beni nafsan yaptım ki, beni ailemi araylaştırsa, otamı, onamı sökse dedi. Ben rapport yazamam dedi. Suca Berdiyev ozup, tene bilen ozak şekilde gapırdı. 40. maddan hem koşup koyuyla, bu bizge tuhmat kıl yaptı ki. Biz aileli ayollardı, fokşa deyip, yaman sözler bile, Rusya'ya borgende manaka manaka işler digen deyip, bizge tuhmat kıldı ki. Desem, Suca Berdiyev etti ki, bu şartmaz dedi. Belki sınav hakkı verirkendir sizlerge bu lavazımdı. Eğer sizler ahamiyat bergenilerde bizge okşap, içtimai tarmaklarge çıkardigen adamlar kemayıp giderdi. Muamma joyda hal bulardı. Ne asalarga ahamiyat verseler, asaları uzun üyüge, podshosun yanıge yaman unsurlar, yaman narsalar yakınlaştırmaydı. Hiç kaçak. Eğer bir orta uzundan çıkan asalar yaman narsanı op kiresi, musul, ahlat da op kiresi, benim üyümü buğulayıp, yamanlaştıradı bu. Üyümün nito okupayadı, havasını yamanlaştıradı, podshoyu ziyan tege zarar kiradı deyip durup kirgizmedi. Kerey bu saçın ninasını sancıp asalarını öldüradı. Sizler hiç kaçan bir anda başlığında eşiğin tayıda kadar durup kütümeyseler. Vicdan degenlerse yok. Vicdan da Allah'ın. Fakat suyugerler diye verir. Sizler hem Allah suyugen bandala kadarıya koşuluyorlar. Sizler de iltimas kılamız. Borsam hama departamentten tortu prokuroruya doğru haması oturdu. Haması bizi muhakeme kıl yaptı. Ben fakat bozor kimdir buraya karamasın. Davlat karamağı değil bozor bulsun. Bozor davlat tasarrufu da bulsun. Her bir memlekette hususi bozor buladı, hususi maktab, hususi bohça buladı, hususi barisa buladı. Oddi halkı suyanabiliyor narsası buluş gereği yok. Oddi halkı hamma vakit kımmat bozorlarına bormasına halkı, davlatlı bozorlarına boruş gereği. Doğru mu? Assalamu alaikum aziz yurdoşlarımız. Biz yana o şey Asaka Dehqon bozordagi tadbirkorlarımız. Bizi video murojaatimiz ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalgandan keyin bozor ko'rimiz Ravshanbekda bizni haqorat qilgan so'zlardan keyin biz ancha tanilib ketdik deb o'ylayman. Nimaga deganda bizga 160 mingta odam befarq emasligini ko'rsatdi. Allohga shukr O'zbekistonda bunaqa muammolarga befarq bo'lmagan odamlar nihoyatda ko'pagan. Mana bugun Ravshanbekda ma'muriy sudi bo'lib o'tdi. Bu sudda masalan meni Ya bunu tergöyge çakırılmadı. Fakat ikide şerigimizi tergöyge çakırıp durup çüntürüş hata oyen. Çüntürüş hata olingenden keyin. Bugün saat 11:30'da telefon kılıp ikide şerigimizge. Saat 12:00'da tezde sud binasıge yetip geliyle. Şu sularda hakarat kılgen için sabuk bazar kondüsüde sud bol otar depti. Diyenden ki şerilerimiz bizge telefon kılıp şuna kadar. Ravshanda sudi bo'larkan degandan keyin biz 12 ta 15 ta odam bo'lganimiz uchun bu bizga tegishli narsa deb biz hammamiz sud binosiga bordik. Sud binosiga borganimizda soat 12:00 da sud bo'lmasdan 14:10 da sud bo'lib o'tdi. Unda Ravshanbek shu 12 ta tadbirkorlar bilan bo'ldik. Sud zaliga kirganimizdan keyin sudya Berdiyev tuman Asaka tuman sudyasi Berdiyev bizni sudimizni ko'rib chiqib aytdiki, Ravshanbekka eng kam ish haqqi 20 barobarini berdi. Bu degani 4,5 million pul degan ekan. Keyin biz norozimiz dedik. Nimaga deganda 4,5 million pulni to'lab turib, har qancha so'kinsa bo'laveradi degani emas-ku, to'g'rimi? Biz bu sudni ishidan qoniqmadik. Men sudya eshitib turib aytdiki, o'zi aytdi. Agar da meni biroq poraxo'r desa dedi. Rasa chiroyli gapirdi. Haqiqatda meni biroq poraxo'r desa, meni kimdir biroq pulga o'ch, bu palonchi sudya desa dedi. Men habobni gapirdi qo'ydi deyman dedi. Lekin meni nafsoniyatimga, meni oilamni aralashtirsa, otamni, onamni so'ksa dedi. Men raport yozaman deb sudya Berdiyev o'zi tili bilan o'zi shaytda gapirdi. Keyin men aytdimki, sizlar buni dedim 41-chi modda bilan, ya'ni haqoratlash bilan jazoga tortyapsizlar ekan dedim, sud qilinyapti ekan dedim. Lekin dedim bu 40-chi modda bilan tuhmat 40-chi moddani ham qo'shib qo'yinglar, bu bizga tuhmat qilyapti-ku. Biz oilali ayollarni fohisha deb yomon so'zlar bilan Rossiyaga borganda manaqa-manaqa ishlab degan deb bizga tuhmat qildi-ku. Desam, sudya Berdiyev aytdiki, bu shart emas dedi. Bu bitta shaxs emas dedi. Ko'pchilikni so'kkani uchun
4 milyon iştirak toledik ya. Keyin biz o zaman özümüz güldük tadbirkorlar. Va unaqa edikam dedik biz 12 tamiz dedik. Ravshanni ortaga qo'yib, onasini, opasini hammasini yig'ib turib, biz ham Ravshan so'kkandan keyin so'kim qolib, hammamiz 4,5 million pulni jamlab berib chiqib ketsak bo'lardi ekan dedik. Biz sudni qaroridan rozi bo'lmadik, norozimiz. Nimaga deganda faqat 4,5 million bilan quturib qoladigan bo'lsa, Ravshanbek Mama Yusupovga o'xshagan shaxslar ko'payib ketadi. Xohlagan mansabdagi shaxs men 4,5 million ekanda deydi. Rasa bo'lsa deydi 4,5 million. Hech narsa emas deydi. Deb turib, xohlagan odamini xohlagandaqa so'kadigan bo'lib qoladi. Biz men masalan O'zbekistonda tug'ilganimdan juda ham xursandman. Men omadim. Mana shu barchamiz omadimiz biz O'zbekistonda tug'ilganimiz. Allohga shukr, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo. Mana agar ahamiyat bergan bo'lsanglar, manaman degan davlatlar ham shunaqa katta boy, taraqqiy etgan davlatlar. Katta-katta milliarderi bor davlatlar hech qaysiz mana koronavirus epidemiyasi bilan kurashayotgan paytda birorta fuqarosini bekarga davolayotgani yo'q, bekarga karantinga qo'yayotgani yo'q. Faqat bizi davlatimiz, faqat bizi O'zbekistonimizda bo'lyapti bu narsa. Faqat prezidentimiz, muhtaram prezidentimiz Shavkat Miromonovich sa'y harakatlari bilan hamma xarajatlar davlat tomonidan to'lanyapti. Men otasiga rahmat prezidentimizga. Alloh ilohim ikki dunyo saodatini bersin. Shu prezidentimiz tufayli biz kimligimizni anglab yetyapmiz haqiqatda. Men ham shu xalqni vakiliman ekan. Men ham gapirishga haqqim bor ekan. Men u kelib tepalab ketish kerak emas ekan. Meni bu palon joyga o'tishga haqqi yo'q ekan. Men ham xalqni vakiliman ekan. Men ham shu davlatning odamiman ekan deydigan bo'lib yetishyapmiz biz. Allohga shukr. Prezidentimiz har bir so'zida xalqqa ta'zim qiladi. Agar ahamiyat bersanglar, har chiqishida xalqim sizga ta'zimdaman deydi. Shunday katta odam, haqiqatda ham da prezident xalqqa ta'zim qiladi. Har bir so'zida xalqni o'ylab qaror chiqaradi. Har bir so'zida ahamiyat beringlar. Biz oddiy xalq ahamiyat beryapmiz. Nimaga? Bizning manfaatlarimizni ko'zlab chiqaradi bu qonun qoidalarini. Lekin mutasaddi rahbarlar biz eshitganchalik sizlar ham eshitinglar, iltimos qilamiz. Har bir prezidentimiz har bir qarorini, qonunini o'tirib, bor vujudingizni quloq bilan eshitib, quloqqa aylantiring hamma vujudingizni. Prezidentimiz har bir so'zini, har bir chiqarayotgan qonunni so'zma-so'z anglab yeting. Keyin mana shu yuragingiz bilan, bor vujudingiz bilan his qiling. Zarracha vijdon bilan ashu narsalarni bajarishga ahamiyat bering, sizlardan iltimos qilamiz. Sizlar o'zingizlarning foydalaringiz uchun emas prezidentimiz gapiryapti. Faqat xalqim uchun deyapti. Xalq bor, biz bormiz deyapti. To'g'ri gapiryapti. Otasiga rahmat, mendan ming rahmat. Xalqni o'ylagani uchun, bizni kimligimizni bizga bildirib qo'yayotgani uchun rahmat. Biz ham gapirishga haqqimiz bor ekan. Biz urush janjal qilmayapmiz. Oddiy masalan manada oddiy biz mana shu video murojaat qilganmiz, masalan, shaxsan meni o'zimni hokimimiz, tuman rahbarimiz uchastka o'yla kelib olbordi. Hokimiyat binosiga olborishdi. Olborganda 30 ta mutasaddi rahbarlar, tuman prokurori, tuman soliq inspeksiyasini rahbari, tuman ichki ishlar rahbari, Asaka shahar hokimi, tumanimizni hokimi Inom aka, keyin xotin-qizlar qo'mitasi, deputatlar, jamiki nodavlat, hatto nodavlat tashkilotlardan ham odam ketdi. Reportyorlar, blogerlar ana yerda bo'ldi. Ularni ular bizni muhokama qildi. Xotin-qizlar komiteti raisi bu dedi, o'zbek ayoliga to'g'ri kelmaydi. Haqiqatda ham ijtimoiy tarmoqlarda chiqib dardimizni aytish bizga to'g'ri kelmaydi. Haqiqatda ham. Lekin biz shunga majbur bo'lyapmiz. Agar mutasaddi rahbarlar mana yana aytib chiqaman, bu hayotimiz omad shoyi o'xshagan narsada haqiqatda ham da sizlarning omadinglar rahbarlar, kimdir biringlar prokuror bo'lyapsizlar. Kimdir biringlar shahar hokimi, kimdir biringlar tuman rahbari bo'lyapsizlar. Yana kimdir biro departament, kimdir biro sudya bo'lyapti. Shu o'zingizlar, sizlar Allohni bergan katta rahmat sizlarga. Sizlar Alloh sizlar nazari tushibdiki, sizlarga shunday lavozimni beryapti. Balki sinovoqqa berayotgandir sizlarga bu lavozimni. Qani ko'raychi, nima qilarkin, nima tutarkin deb. Allohim har kuni sahar farishtalariga bandalar rizqini chashtirib chiqar ekan. Siz xohlasangiz, xohlamasangiz, sizga
künüge mesela 5 bin üyünge alıp girip getirsen sen şunu rızkın seni de sizge rızk ulaştırken olsa siz hokla sezlem, hokla sezlem şu pul girip çıkar. Fakat ikide yol bulan. Bir tas haram yol bulan olsa bir tas halal yol bulan. Az yine sabır kısay şu pul siz yüzüye halal bulup girer. Ben bana minnami rahmet deyip bana. Lekin prezidentimizin her bir gapiga ahamiyat beringlar, sizlarga iltimos qilaman. Sizlardan muhtaram rahbarlarimiz, nafaqat Asaka, nafaqat Andijon, balkim butun O'zbekistondagi rahbarlardan iltimos qilaman. Prezidentimizin her bir gapiga ahamiyat beringlar. Yana qayta-qayta aytaman. Nimaga deganda, agar sizlar ahamiyat berganingizda bizga o'xshab ijtimoiy tarmoqlarga chiqadigan odamlar kamayib ketardi. Muammo joyida hal bo'lardi. Bunaqa darajada chiqib ketish shart emas edi. Ozgina e'tibor, ozgina mehr berilganda biz hech qachon mashi ijtimoiy tarmoqlarga chiqmagan bo'lardik. Men rahbarlardan sherdi, yo'lbarsdi, matonatini, jasoratini so'ramayapman. Oddiy asalarini, bitta hasharatni, fidoiyligini, hasharatni o'ngini so'rayapman, asalarini. Bunday asalarga ahamiyat bersanglar, asalari o'zini uyiga podshosining yoniga yomon unsurlar, yomon narsalar yaqinlashtirmaydi. Hech qachon. Agar birorta o'zidan chiqqan asalar yomon narsani olib kelsa, musor, axlat topib kelsa, meni uyimni bug'layib, yomonlashtiradi bu. Uyimni nito qilib qo'yadi, havosini yomonlashtiradi, podshoga ziyon tegad, zarar keladi deb turib kirgizmaydi. Kerak bo'lsa shuning ninasini sanchib, asalarni o'ldiradi. Umuman uyga kirgizmaydi. Sizlar ham shunga o'xshaysizlar. Sizlar ham yomon illatlarni yaqinlashtirmanglar. Men hokimman, yo'g'imsa men prokurorman, men departamentman. Menga xalq ishonib shu yerga o'tkizdi meni. Men xalqni ishonchini qozonishim kerak deb o'zingizlar fikr yuritinglar. Kim bo'lishingizdan qat'iy nazar. Aytayapman-ki, sizlarga bu super yutuqda. Sizlar hech qachon birorta boshliqning eshigini tagida qotib turib kutmaysizlar. Kerak bo'lsa sizlarni kutadi odamlar. Sizlar uylardan kelgan uylarcha eshigingizlarda 10 talab, vaqt kelsa 15 talab odamlar turadi. Sizlarga shuncha ariza yozadi, iltimos qiladi, iltimos ko'rib chiqinglar. Ana ashsizlarni o'zingizlar katta yutug'inglar. Sizlarga Allohni bergan rahmati bu. Haqiqatda yanda. Endi o'ylab qaranglar. Sizlar yurak bo'ladi. Har bir jonzotda, har bir hasharatda, jonli jonzotda Allohim yurakni bergan. Yurak shoirlar, mana yozuvchi, shoir suratkashlar bir ajoyib tusda kirgizadi. Yurak o'zi boshqacha shakl. Lekin uni o'zlarining fikri bo'yicha boshqacha qiladi. Lekin o'ylab qaraganmisizlar, vijdon degan narsa bormi? Bironta odamni yorib ko'rilsa, birinchi jonli narsani, mavjudotni yorilganda vijdon degan narsa yo'q. Vijdonni Allohim faqat suyganlarga beradi. Sizlar ham Alloh suygan bandalar qatoriga qo'shilinglar, sizlardan iltimos qilamiz. Sizlar zarracha nimaki bo'lsa vijdonan yondashinglar. Sendan bugina, mendan bugina degan narsani keragi yo'q. Biz mana bizni muhokama, masalan meni o'zim muhokama qilishdi. Shuncha odam muhokama qildi meni. Hatto meni qaynatam, dadam meni chaqirishdi. Dadam 73-dan oshdi, 75-ga qarab 80-ga qarab ketyapti. Kasal odam. Dadam menga telefon qilib, "Voy miyasa hokimiyatga chaqirishyapti. Sen ham borasan ekan, tinchlikmi bolam?" deyapti. Oq kasal odamda sahri bor, yuragi chatam. "E dada, nimaga siz chaqirishardi?" dedim. "Bilmayman, mahalla komiteti dedi. Dasturxonchi, oqsoqollar tezda borasiz deyapti." dedi. "Voy, dada, nimaga sizni chaqiradi? Siz chaqiradigan ish emas," dedim. Men ham shuni telefon qilib, bozor uyushmasiga telefon qildim. "Nimaga meni dadamni chaqirasizlar? Sizlar video murojaatda men dadami, oilami aralashtirmaganman, men bozorni masalasini ko'rib chiqinglar deganman. Nimani hisobiga men dadam chaqirasiz? Dadam insofga chaqirish kerak ekan meni. Ana. Men bordim. Borsam hamma departamentdan tortib prokurorga to'g'ri hammasi o'tiribdi. Hammasi bizni muhokama qilyapti. Men aytdim, ko'rib turib. Men sizlarni endi ko'ryapman dedim. Nimaga? Biz ularga biror marta ishimiz tushmagan. Biror marta lekin murojaat qilib borganmiz, yozma ravishda ariza yozganmiz hammasiga. O'zlari bilan ko'rishadigan holatda bo'lmaganmiz. Murojaatimizni ashlarga ham yozma ravishda hokimimizga ham hammasiga berib chiqqanmiz. Men aytdimki, "Men noto'g'ri chiqganim yo'q" dedim. "Men so'raganlarimdan, gapirgan gaplarimdan afsuslanmayman" dedim. "Men faqat bozor kimdir birovga qaramasin, davlat qaramog'i deb bozor bo'lsin, bozor davlat tasarrufida bo'lsin,
Her bir mamlakatda xususiy bozor bo'ladi, xususiy maktab, xususiy bog'cha bo'ladi, xususiy bolnitsa bo'ladi. Oddiy xalqni suyanadigan narsasi bo'lish kerak-ku. Oddiy xalq hamma vaqt qimmat bozorlarga bormasdan xalqni, davlatni bozoriga borish kerak, to'g'rimi? Oddiy dehqon bemalol men davlatni bozoriga bemalol dadil kirib borish kerak. Palonchi boydi bozori, pismadonchi boydi bolnitsasi degan narsa bo'lish shart emas. Bo'pti, bo'lsin, takomillashsin, haqiqatda taraqqiy etsin. Lekin boylar yana sizlarga iltimos qilaman. Shuncha pul topib bozorni sotib olishga qurbinglar yetyaptikan. Shuncha pul topgan odam yana 3-4 million hech narsa emas, boshqa tashlandiq joyga. Umuman boshqa joyga qilinglar. Shunaqa zo'r qilib quringlar, hamma havas qiladigan bo'lsa. Meni qiziqtirgan narsa, men 20 mingta prosmotr bo'lgandan keyin meni muhokamaga chaqirishdi. Lekin Ravshan bedi. Sog'ib bozor ko'rindi. Prosmotr 160 taga yetdi. 160 mingtaga yetdi. Lekin hech kim muhokamaga chaqirgani yo'q. Hech kim muhokama qilmadi. Nimaga uni ham onasini, uni ham aka-ukalarini, uni ham mahallasidagilarni hammasini chaqirsin. Bizi yomon, bunaqa qilib nimaga chiqdinglar degan odamlar ular ham o'rtaga qo'yib so'rasin. Ravshan beshdirmishunlar. Siz nimaga shunaqa gaplarni gapirdingiz? O'zbek erkagiga shunaqa gaplar gapirish to'g'ri keladimi deb undan ham so'rasin. Yo u bozorkom lavozimida ishlagani uchun u qimmat bobo baho yaltiroq qog'ozga o'ralgan shikolatga oqqanmikan? Biz bilmasdan u qog'ozni ochib qo'ydingmi? Shuni oxiriga yetolmayapmiz, shuni tushunolmayapmiz. Nima uchun bizni oddiy odamlarni olib muhokama qilinadi? Lekin mansabdor shaxs bo'lgan bozorkomda olib muhokama qilinmayapti. Nima uchun? Biz har bir gapimiz muhokama qilindi-ku. Bizi gaplarimiz reportyorlar yozdi, blogerlar ham hammasi. Lekin nimaga Ravshan bedi? Hech kim so'roq ham qilmadi. Hatto tergovda men qatnashganim yo'q. Men qatnashmadim. Tergovga meni chaqirmadi. Ravshan bey ukam aytdi, tanganing ikki tarafi bo'ladi dedi. Lekin ular tergovda bir tarafini ko'rdi, xolos. Bizi fikrimiz bilan hech kim qiziqmadi-ku. Faqat 20 baravarlashtirib, ertaga boshqa bitta Ravshanbek Mama Yusuf chiqmaydi deb kimlar kafolat berasizlar? U ham jazosi deydi, 20 baravar ekan, hech narsa emas deb turib. U ham chiqib kimdir bitayapti, mo'min musulmon ayolni, bola chaqasini boqaman deb turib, Rossiyaga borgan, chet elga chiqqan bironta ayol so'kishga haqliman. Jazosi 20 baravar ekan deb, u ham chiqib so'kishi mumkin-ku. Yo bunaqa ish bo'lmaydi deb bironta elga kafolat bera olasizlarmi? Mutasaddi rahbarlar, iltimos qilaman. Har biringizlarda yana boshqatdan uylardan chiqayotganda men bugun kimni kamchiligini to'ldira olishim mumkin? Qaysi muhtoj bo'lgan odamga yordamim tegarkin deb chiqinglar. Boylar ham, boyvuchcha oligarxlar ham manaman degan zo'r haqiqatni tan beraman. O'zbekistonimizda boylar kuchayapti, ko'payapti. Bu yaxshi, xalqimizga foydasi tegadi. Lekin qo'shtirnoq ichidagi ba'zi bir boylar faqat o'zining foydasini ko'zlab turib, men mana bu joyni egallasam mendan mancha foyda bo'lar ekan dedi. Unaqani o'ylamanglar. Men bugun qaysi muhtoj odamga yordamim tegar ekan deylar. Sizlar birorta muhtojga yordam istaysiz, beringlar deb yordam istaysiz. Alloh rozi bo'lsin deydi. Alloh rozi bo'lsin deydi. Sizlar nima qilyapsizlar? Sizlar nima qilyapsizlar? Sizlar bitta gaz balonni olasizlar, yo bo'lmasa bir karobka produktni olib olasizlar, 8ta 4ta odam qator bo'lib turib, selfie qilib rasmga tushasizlar. Bu minnatli hisoblanadi. Xafa bo'lmanglar. Sizlar qiyaninglar o'zingizlar bilsin, Alloh bilsin. Sizlar bandalarni oldi o'zingizlarni ko'z-ko'z qilmanglar. Sizlar Allohim sizlarni farishtalarni oldida ko'z-ko'z qilib qo'ysin. Qara meni bandami, beminnat muhtoj bo'lgan odamga yordam tegyapti desin. Hech bo'lmasa asha odam sizlarga aytadi, Alloh sizdan rozi bo'lsin deydi. Qarang, qanaqa chiroyli, sehrli gap-a. Qanaqa kuchga ega bo'lgan gap. Sizlar beminnat mehr beringlar. Aytayapman. Ozgina bo'lsa ham asalaridan o'rnak olinglar. Prezidentimiz yoniga yontoyoq bo'linglar. Oddiy mana bizni hokimimiz aytdi, tuman hokimimiz Asaka tumanida 350 mingta aholi bor dedi. 350 mingta aholini har biri bilan gaplashgan vaqt kelsa men dedi, vaqt topa olmayman dedi. U ham to'g'ri gapiryapti. Bitta mahallani asfalt qilaman deyapti, bitta mahallaga suv kavlatyapman, quduq kavlatyapman. Buni mahallaga dedi, svet tortib kelyapman dedi, mono domga dedi, bolalar plashatkasini qilyapman dedi, bitta o'zim ulgumayapman dedi. Unda prezidentimizga mingdan ming rahmat ekan.
30 milyondan aşık adamda gamını yiyerken prezidentimiz ya minnermeye rahmet. Her kandı halkı köyünün olabiliyerken hem köyünümüzü optürüp hem bizi rahmetlendirip hem bizge tazım kılıyerken prezidentimiz ya minnermeye rahmet. Otasıya rahmet. Tadbirkordu tadbirkor boyunca, dehqonni dehqon boyunca kimge kanaka nima kerakligini bilayotgan ya rahmet. Qarang 30 milyondan aşık aholini köyünü olyapti. Yarakamiga bizga ta'zim qilyapti. Sizlar yoniga turinglar, mutassadi rahbarlar, shu prezidentimiz yoniga turinglar, asrab avaylinglar. Ilohim ko'p yashasin. Nimaga bizning kimligimizni bizga tanitib qo'ygan uchun. Biz qanaqa xalqligimizni bizga bilintirib qo'yayotgan uchun mindan min rahmat. Boringizga shukr. Sizlardan ham biz ko'p so'ramayapmiz. Aytayapman-ku. Allohim har bir bandaga berayotganda vijdon deyap tanlash imkoniyati o'zingizlarda bo'ladi-da. Tanlash imkoniyati suyganlar qatorida bo'lmoqchi bo'lsanglar, ozgina zarracha vijdonni ish ko'ringlar. Ozgina. Ko'p emas. Mincha ashini o'zi sizni yuragingiz yumshatadi. Kimdir birovni yumushini yengil qilsangiz boshqacha bo'lib ketasiz. Ozgina mehr beringlar, e'tibor beringlar. Mehrchi bu aks sadoga o'xshagan narsa bo'ladi-da. Kimdir birovga mehr berib yaxshi gapiring. U sizga sirozi qaytadi. Shunaqa tez qaytadi. Kimdir biroq yoningizdagi odamga men sizni yaxshi ko'raman deydi. Bolangizga, o'g'lingizga, qizingizga, birorta yoningizdagi, atrofingizdagi odamga men sizni yaxshi ko'raman. Siz yaxshi odamsiz deydi. U ham sizga aytadi. Men ham sizni yaxshi ko'raman. Bolangizga shukr deydi. Qarib qanaqa tez qaytyapti. Aks sadoni tezligini qarang. Iltimos qilaman sizlardan rahbarlarimiz. Mana bizning viloyatimiz rahbari Shuhrat Abdurahmonov juda ham zo'r hokim. Biz o'zimiz bir 3-4 marta bordik. Haqiqatan karantinning munosabati bilanmi bilmayman, yo boshqa joylarga chiqib ketganim bilan biz ko'ra olmadik. Men rosa havas qilaman bu odamga. Nimaga deganda shunaqa viloyatimizda tumanlarda shunaqa zo'r narsalar olib boryapti. Har bir tadbirkorga yo'l qo'yib beryapti. Xohlaganingni qil. Qonun yuzasidan sen tadbirkorlarni qo'llab-quvvatla, men seni qo'llab-quvvatlayman deyapti. Shunaqa chiroyli ishlar qilyapti, havas qilaman. Lekin hech ham ko'rish nasib qilmadi shu odam bilan. Rosa harakat qildim. Bordim hokimiyatga, men ko'rishmoqchiman, ko'rishib gaplashmoqchiman Shuhrat Abdurahmonov bilan. Shuhrat Abdurahmonov Anjon maktabi tadbirkorlarga, Anjon maktabi har bir oiladan tadbirkor chiqaraman dedi. Kelin meni oldimga dedi. Men siz bilan gaplashaman dedi. Mana men gaplashaman. Siz qancha og'ringiz bo'lsa dedi. Bank xodimi, naloydiki hammasini men kelib mashinaga to'playman dedi. Siz bormaysiz dedi. Ular sizning oldingizga keladi dedi. Bu odam prezidentimiz har bir gapini eshitganda eshitib turib, sizlar singari eshitgan. Sizlar singari yuragi uradi uni ham. Lekin u yuragini his qilyapti ekanda vijdonan ishlayapti, tushundinglarmi? Shu odam ham hokim, viloyatimizning hokimi. Faqat sizlardan farqi yuragidan his qilib, vijdonan ish yurityapti. Kam ta'minlanganlarga, yordamga muhtoj bo'lganlarga hammasiga qo'lidan kelgancha yordam beryapti. Qo'lidan nima kelsa shu ishni qilyapti. Chaqiryapti hammani. Xalqni oldiga sen kelasan deyapti. Sen bor deyapti. Xalq seni oldinga bormasin deyapti. Prezidentimiz buyruqlarini bajaryapti-da. Nima uchun hokim bo'lib o'tirganini his qilyapti-da. Shuncha Anjon viloyatimi odami unga qarab turganini o'zi bilyapti-da. Shu odam deyam sizlardagi bor vakolat shu odamda ham bor. Lekin bu yuragidan his qilyapti-da shu narsani. Muhtaram hokimimizdan iltimos qilaman Shuhrat Abdurahmon. Sizdan viloyat hokimimizdan iltimos qilaman. Bizdagi bo'lgan narsani shu bizdagi Ravshanbek Mama Yusuf bizni haqorat qilganini bu narsa tuhmat hisoblanadi. Shaxsan o'zingiz ko'rib chiqishingiz, shaxsan o'zingiz chora ko'rishingiz sizdan iltimos qilaman. Biz sizga ishonamiz. Siz o'zingiz fikr bildiring, ha, mumkin, mumkin emas degan narsani o'zingiz keltirib chiqaring. Sizdan iltimos qilib qolaman. Mana aytyapti-ku, muhtaram prezidentimiz aytyapti. Men har sizlar meni qulog'imsizlar deyapti hokimlarga. Sizlar meni qo'limsizlar deyapti. Har bir viloyatdagi hokimlar sizlar men sizlarga vakolat berganman deyapti. Xalqni ichiga kiringlar deyapti. Xalqni dardi bilan yashanglar deyapti. Shunda sizlar bilasizlar o'zingizlar deb. Haqiqatda xalqni dardi bilan yashang. Xalqni yumushini yengil qiling. Keyin bizga o'xshagan xalq
ijtimoiy tarmoqlarda chiqmaydi. Balki ijtimoiy tarmoqlarga muammo olib chiqishda o'z-o'zidan yo'qolib ketadi. Shu mutasaddi rahbarlar vijdonan har bir narsani ko'rib chiqsa, shu narsa o'z-o'zidan yo'qolib ketadi. Shu o'rinda blogerlar juda ham ko'p. Mana bizning o'zimizni viloyatda ham blogerlar bor ekan, bizning shahrimizda ham blogerlar bor ekan. Biz ishimiz yuzasidan o'zlarining gaplarini gapirib chiqdi. Blogger, blogerman deganlar bloger bo'lib qolmasa ekan. Kimdir bitta san'atkorni ko'rsatib, kimdir bitta mashhur odamni hayotini ko'rsatib chiqqan bilan u bloger bo'lib qolib, u blogerman degan bloger, u haqqi dardi bilan yashasa keyin bloger bo'lar ekan. Shuhrat Musayevga rahmat. Shuhrat Musayev bizi dardimizni ko'tarib chiqdi. Bizi dardimizni ko'tarib chiqqan uchun shuncha odam bizga fikr bildirdi. Rahmat. 160 mingta xalqqa rahmat. Bizni bee'tibormas ekan. E'tibor bildirdi bizga. Bizga fikrlarini bildirdi. Biz sizlarning yoningizdamiz dedi. Biz sizlar bilanmiz dedi. Shularga ham rahmat. Shuhrat Musayev sababli prezidentimiz Shavkat Miromonovich ijtimoiy tarmoqlarga keng yo'l qo'yib berdi. Sizlar haqqi dardini olib chiqinglar dedi. Shuning uchun ham mana Shuhrat Musayev bizni dardimizni ko'tarib chiqdi. Shu odamga mingdan ming rahmat. Bizni dardimizni bemalol olib chiqib muhokamaga qo'ygani uchun shu odamga ham rahmat. Bloger kamida Shuhrat Musayevdek bo'lish kerak. Ana shunda bloger bo'ladi. Bu yurak yonmasa, haqqi deb urmasa nima keragi bor? Itti ham yuragi bor. U ham yuradi. U ham uradi mana shu yuragi. Uni vazifasi urib turishda, lekin bu dard sezish kerak. Bu nimaga urayotganini bilish kerak. Sen qancha yashading desa, men 100 yil yashadim demasin. Sizni orqangizdan rahmat, otasiga rahmat shu odamdi. Mana shu odam kelgandan keyin manaqa o'zgarishlar bo'ldi, deydigan ish qiling, mana shu yurakdan qiling shu ishni. Siz orqangizdan hamma rahmat aytsin. Rahmat otasiga desin. Qani qanaqa chiroyli gap-a? Eshitib maza qilasiz, yayraysiz. Meni dadam rahmatli aytganda, meni otam rahmatli aytgan. Poshsho Allohning yerdagi soyasi degan. Poshshoni amri vojib degan. Boshqa gapni kerak yo'q. Prezidentimizning har bir gapi, har bir gapi, har bir viloyatda, har bir tumanda bo'lish kerak bo'lgan gaplar. Prezidentimiz xalqni ichiga kirdiyapti, xalqni dardi bilan yashadiyapti. Yuragingiz bormi? Yuragingizdan his qiling shu narsani. Yuragingizdan his qiling. Vijdonan yondashing. Aytayapman, sizdan sherdi, yo'lbarsni matoratini so'ramayapman, jasoratini so'ramayapman. Hech bo'lmasa bitta asalarning jasoratini ko'rsating. Prezidentimiz yonida turinglar. Xalqni ichida yuringlar. Faqat xalq deb yuragingiz ursin. Men nima uchun bu yerga o'tirdim? Meni nima uchun prezidentim bu yerga vakolati bilan o'tkazib qo'ydi deylar? Shuni o'zi sizga ongingizga singdiradi. Shuni o'zi bironta muhtojni ichini yengillashtiring. Ana Allohni bergan sizga. Sizlar vijdonan qiling, aytayapman. Amal hammaga beriladi, yurak hammada bor, lekin vijdon hammada emas. Vijdon degan narsa hech qaysi narsada, hech qaysi anatomiyada yozilmagan, hech qaysi. Lekin vijdon bor. Bor. Siz hech ahamiyat beringda, shu narsa sizga bino keladi. Hammalaringizga e'tiboringiz uchun mingdan ming rahmat. Yana qayta-qayta so'rab qolaman. Muhtaram hokimimiz, viloyat hokimimiz, shaxsan o'zingiz bizni shu ishimizni ko'rib chiqing. Rahshabiy Mama Yusupga shaxsan o'zingiz chora ko'ring. Bo'lmasam Rahshabiy Mama Yusupga o'xshagan odamlar, shaxslar ko'payib ketadi. Har bir tumanda, har bir viloyatda Rahshabiy Mama Yusupga o'xshagan odamlar bor. Faqat odamda jasorat bo'lib turib, bunday shaxslarni ikkinchi tarafini ham, ikkinchi qiyofasini ham ko'rsatib berish kerak, xolos. Shu boshqa hech narsa kerak yo'q. Sizlardan shuni so'rab qolamiz. Iltimos qilib qolamiz.